Qarab tur. Ketdi. Man har holda sendan ko'proq ajinma qilaman. Man har holda sendan yaxshiroq qo'shiq aytaman. Man har holda sendan yaxshiroq rol o'ynayman. Man har holda sendan ko'ra ko'proq emotsionalliman. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Man har holda чувствительный odamman sendan ko'ra. To'g'ri. Man har holda sendan kam yig'layman. Man ham ko'p yig'lamayman. Sal yig'laysan. Mani har holda asab tolalarim o'z joyida. Urushib nimalarnidir otib, sindirib tashlamayman. Jahlim chiqqanda. Man har holda sog'lig'imga e'tiborliroqman senga nisbatan. Nimaga e'tiborliman? Yo'q, man e'tiborliman, sani sog'lig'ingga sen o'zing e'tiborli emassan. Qornim ochgani ham bilinmaydi menga. Qorning ochda nima ketdi ovqatlanib keladi. Man har holda sendan ko'ra ay, uzr, hayajonlanib ketdim ozgina hozir. Man har holda sendan ko'ra ko'proq stilni bilaman. Man stilni вообще bilmayman. Man hammaga yutqazaman u bu mavzuda. Kamronni stilida faqat Aziz akalarimiz urishamiz. Man har holda seni judayam qattiq qadrlayman, hurmat qilaman. Man ko'proq. Xo'p. Xayol. Uzr, ozgina. Hayal. Mandan hozir o'xshab berding? Zani emas, o'sha jinni qiz, jinnicha gapiradigan qiz bor-ku o'shani. Qaysi? Bilmayman, Qiz sizlar bolani parodiya jinnisi qilasiz. bo'lmaydi. To'ppa-to'g'ri, kechiringlar, butun hamma qizlardan kechirim so'rayman. Mani hozir ustimdan kuldingmi? Yo'q. Hozir ustimdan kulayotgan ertaga yig'lasan, Sani so'rasan. ustingdan nima kulaman? Sani ustingdan nima kulaman?